Assalomu alaykum hammaga. Shunday turib turibdi, voqeani aytib bergim keldi. Bir kuni ko'rsanglar, ishda o'tiribman, bitta bola kelyapti, o'zbek bola, dahshat chiroyli bolani ko'rsanglar, bo'lsa hayron qolasizlar. Любой bitta qiz anaqa havas keladigan darajada chiroyli, shunaqa dahshat kiyinib olganda. Keyin shunday qarasam, menga qarab to'g'ri keldi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Dedi. Сразу o'zbekligimni bilib, "Valaykum assalom, yaxshi, rahmat" dedim. Keyin, "Qayerdansiz?" deyapti. Endi anaqa e'tiborim unga borligini uncha ana sezdirmayapman-da. Keyin aytdim, "Ha, shunaqa shunaqa joydanman" desam, keyin, "Anchadan beri bu yerda ishlayapsizmi?" dedi. Aytdim, "Ha, anchadan beri, faqat kiraman bu magazinga, sizni ko'rmoqman lekin" dedi. Keyin bilmadim dedim, ki o'ngacha turib, qancha oylik olasiz dedim. Man aytdim ki, man ha olaman shuncha yetarli ha desam, ki nima qilasiz pullaringizni dedi. Man aytdim ki, ha joyi bor ishlatadigan desam, tushunarli deyapti. Endi esa tushunaveringlarda, bu nima uchun oylik so'raganini, pul so'raganida qanaqa qilasiz, qayerga jo'natasiz deb ay degim keladi. Nimaga menga tushganlar, faqat shunaqada oldim bittasi chiqib qoluvdi. Endi baxtimni topdim deganimda hammasi rasvo qiladi. Voy qoshingiz chiroyli ekan, voy ko'zingiz chiroyli ekan, $500 qarz berib turing deganda, voy dod deyman, bu ayb qoshdami ko'zdami, endi nima deyman deyman. Hech bir boku normallisi, man dildor senga pul deymaydi, hammasi pul so'raydi faqat. Nimaga hammada shundaymi yo faqat manga shunaqami? Shuncha dugonalarim bor, dugonalarimdan so'raymanda, qizlar sizlarda ham shunaqami deymanda, yo'q deydi, bizaga yigitlarimiz o'zi xarajat qiladi deydi. Bu meni qizim, sizlardan tinch yuraman, yurak qorahi bilan tug'ilgan. Agar qo'llansang degan joydan boshlanishni so'rayman. Operatsiya uchun 30,000 so'rayman. Sizlardan o'tinib so'rayman, bolam uchun. Bola degan hech qayerim yo'q, hech qayerga bora olmayman, hech kimdan yordam so'rolmayman. Sizlardan mendan qaytmas, Allohdan qaytsin. Bolangizdan kelgancha yordam so'rashingizni so'rayman. Xudojon, iltimos sizlardan hech kimdan yordam so'ramayman. Yurak parog'i bilan tug'ilgan. Har kun doktor javob, har kun bansaga oparyapman. Hozir turgan joyimiz ham ijarada, kuniga 50,000 to'layapmiz. Sizlardan o'tinib so'rayman, qo'llaringizdan kelgancha yordam qilishlaringizni so'rayman o'sha bolam uchun. Tezroq qilmasa o'tishi ham mumkin.